Assalomu alaykum. ETV telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzor Abdullayeva. O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlari veteran birlashmasi va jangchi faxriylari tomonidan 15-fevral sobiq sovet askarlarining Afg'on hududidan olib chiqib ketilganligining 31 yilligi munosabati bilan hamda yoshlarni vatanga muhabbat, yurtiga sadoqat ruhida tarbiyalash maqsadida Nukus shahridagi Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga qarashli akademik litseyda uchrashuv bo'lib o'tdi. 1978-1989 yillarda qo'shni Afg'oniston Respublikasi hududida xalqaro terrorizm va diniy ekstremizmga qarshi jangovar harakatlar olib borilgan edi. Mana oradan qancha vaqt, qancha yillar o'tdi. Lekin o'sha paytlarda qo'shni Afg'oniston tuprog'ida qonli janglarning jonli guvohi va ishtirokchisi bo'lgan xalqaro terrorizm va diniy ekstremizmga qarshi jangovar harakatlarda faol ishtirok etgan o'zbekistonlik 65 mingdan ziyod. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasidan 3000dan ortiq baynalmilalcha jangchilar va ularning yaqinlarining yodidan o'sha janglardagi mudhish voqealar, qonli urushlar xotirasi ko'tarilgani yo'q. 4 yil tumanda istiqomat qilaman. Hozirda fermer xo'jaligining raisiman. O'zim Afg'onistonda xizmat qilib, bitta yoqdan ajralib kelib, shu minaga tushib qoldik qaytish vaqtida. Hozirgi kunda mana shu 38 ish o'rnida yotib, fermer xo'jalik tashkil qilib, shunda ishlab kelyapmiz. Bugungi kunda mana prezidentimizning olib borayotgan siyosati tufayli yosh avlodni tarbiyalash bo'yicha ularga mana hozir litseyda shu narsani guvohi bo'ldikki, Afg'oniston tuprog'ida halok bo'lgan 89 yigitimiz rasmlarini shu muzey tashkil bo'layotgan ekan bu yerda shunga hadya qildik. Mazkur uchrashuvda ushbu mavzular O'zbekiston jangchi faxriylari va nogironlari veteran birlashmasi Qoraqalpog'iston Respublikasi raisi Bobur Tajimov tomonidan alohida ta'kidlandi. Uchrashuv davomida yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlarini yanada takomillashtirish, jangchi faxriylarining jasoratini sharaflash, qadr-hurmatini joyiga qo'yish hamda urush faxriylari va halok bo'lgan harbiy xizmatchilar xotirasini abadiylashtirish mavzulari yuzasidan suhbat bo'ldi. Shundan so'ng baynalmilalcha jangchilarning xotirasini abadiylashtirish, ko'rsatgan jasoratlarini ulug'lash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga qarashli akademik litseyga Afg'on urushida mardonavor halok bo'lgan 89 ta jangchilarning rasmlari topshirildi. Mana bugungi tadbirimizda 1989 yili, ya'ni 1989 yili Afg'on urushi qatnashchilari Nuraninlar kelib bizlarga uchrashuv o'tkazdi. O'sha uchrashuvlardan 89 o'z vatani qo'rg'ovda 89 qo'rg'ovchi aramizda atamiz Shaxsibayev Quralbay og'amiz buni Nukus rayon Nukus rayonining obro'li odamlardan biri bo'lib izohlanadi. Buni bugungi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar ministri Qoraqalpog' akademiyasi litseyini usni tadbir o'tkazganda biz juda quvonchlimiz. Bizlarning O'zbekiston Respublikasi prezidenti ya'ni Shavkat Mirziyoyev Miromonovning shunday shart-sharoitlar yarab berganimizda qanchalik quvonchimizni bizlar aytib yetkara olmaymiz. Shunday bizlarga sinimin axloqqa va'da beramiz. Afg'on urushidan tirik qaytganlar bugun oramizda ko'p emas. Ular tinchlik ne'matini qadrlaydigan insonlar. Bir so'z bilan aytganda, ushbu insonlar tomonidan tashkil etilayotgan uchrashuvlar yoshlarda vatanga bo'lgan muhabbatni kuchaytirish barobarida uning har bir qarichini asrab-avaylash lozimligini chuqur anglab yetishlariga xizmat qiladi. Akademik Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar ministrining Qoraqalpog' akademik litseyiga qo'shilman. Minamiz bugun Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Afg'on urushida xizmat etgan veteranlarimiz mushohadamiz ham ulardan o'zimizga ko'p qana ma'lumotlarda vatanga degan suyushpenlikda qalb etayotirmiz. Ular biz uchun hozirgi kunda bizlarning o'sha ashiq osmon ostida jasomizga, bugungi kelishakka yetkunimizga o'z jonini tikkan ham sol vaqtda o'z jonini pida etib sol vaqtda Afg'on toprog'ida qaytis bo'lgan ota-bobolarimiz haqida ko'p qana ma'lumotlarni oldik. Biz ularning bizga berib o'tgan ma'lumotlar haqida hatto o'tayotgan bo'lsam, bizlarni o'sha kunga yetkunimiz kelgan, ular har turli qiyinchiliklardan o'tgan. Ular bizga endi kelajakda o'qib, ta'lim tarbiya olib, bizlarning izimizda bosib keling degan nasihat etdi.
2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi va O'zbekiston Respublikasida ma'muriy islohotlar konsepsiyasini ro'yobga chiqarish, shuningdek, aholini hayot darajasini oshirish va ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, biznesni rivojlantirish maqsadida davlat xizmatlari ko'rsatishni milliy tizimini sifat jihatdan yangi darajaga o'tkazish jadal sur'atlarda amalga oshirilmoqda. Davlat xizmatlari xodimlari ham yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil qilib, sohadagi o'zgarishlar va yangiliklar haqida tanishtirib bormoqda. Hamkasbim Sohibjamol Madrimova lavhasi shu haqida. O'zbekistonda bugun tatbiq etilayotgan keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish jamiyatning barcha a'zolari va birinchi galda davlat organlari xodimlari zimmasiga yuksak vazifa hamda mas'uliyat yuklaydi. Xususan aholiga hamda tadbirkorlik subyektlariga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasidagi keng qamrovli islohotlar ham xodimlarning ishga mas'uliyat bilan yondashayotganidan dalolat beradi. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 25-sonli umumiy O'rta ta'lim maktabida davlat xizmatlari xodimlarining yoshlar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda 2020 yil ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida istiqbolda ko'zda tutilgan bir qator muhim vazifalar, shular qatorida davlat xizmatlari ko'rsatish tizimini soddalashtirish kabi mavzular yuzasidan suhbat bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida davlat xizmatlari markazlarida davlat xizmatlaridan foydalanish madaniyati hamda yoshlarda davlat xizmatlari sohasiga doir bilim va ma'lumotlarni oshirishga doir taqdimotlar namoyish etildi hamda yoshlarga tushunchalar berildi. Bugun davlat xizmatlari xodimlari kelib bizning maktabimiz o'quvchilarida hozirgi kunda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tmoqda. Bu ma'lumotlarni o'quvchilarga yetkazish va hozirgi kunda o'quvchilarimiz uchun eng muhim dolzarb masala bo'lgan o'quv yili bo'yicha o'qishga topshirish va shu to'g'risida ma'lumotlar berildi. Hozirgi kunda maktabimiz bitiruvchilariga qaratilgan bunday imkoniyatlardan oqilona foydalanib qolishimiz kerak. Bunday ishlarni amalga oshirayotgan muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Shuningdek, mazkur uchrashuvda aholining vaqti va mablag'ini tejash, ayniqsa sarson sargardonlikka barham berish, qolaversa korrupsiyani bartaraf etish maqsadlarida davlat xizmatlari ko'rsatishning yaxlit, zamonaviy va ishonchli tizimini yaratishga kirishilgani haqida alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng davlat xizmatlari xodimlari Ellikqal'a tumani markazidan 25 km uzoqlikdagi Sarbiy ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan tumanlararo 1-sonli sil kasalliklariga qarshi kurashish shifoxonasida bo'ldilar. Davlat xizmatlari xodimlari tomonidan shifokorlar va hamshiralarga joriy yilning 31-yanvar kuni davlat xizmatlari ko'rsatish milliy tizimini jadal rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilingani unga muvofiq joriy yilning 1-aprelidan sohada turli o'zgarishlar bo'lishi, jumladan 10 davlat xizmati onlayn tizimga o'tkazilishi haqida atroflicha ma'lumot berishdi hamda shifoxona xodimlariga sayyor davlat xizmatlari ko'rsatildi. Ellikqal'a tuman davlat xizmatlari markazi xodimlari ishtirokida markaz tumanimiz markazidan 25 km uzoqlikda joylashgan Sarbiy ovul fuqarolar yig'ini da joylashgan 25-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bitiruvchi sinf o'quvchilariga davlat xizmatlaridan mustaqil foydalanish to'g'risida tushunchalar berildi. Shu bilan birga Ellikqal'a tumani 1-sonli respublika tumanlararo sil kasalliklariga qarshi kurashish shifoxonasi ishchi va xodimlari o'rtasida davlat xizmatlaridan sayyor tartibda 100 yaqin fuqarolarga davlat xizmatlari ko'rsatildi. So'nggi yillarda aholiga xizmat ko'rsatish milliy tizimining sifat jihatdan yangi darajaga o'tishini ta'minlash ko'zda tutilgan. Shu bois respublikamizda davlat xizmatlari ko'rsatish tizimi izchillik bilan takomillashtirilib, modernizatsiyalashtirilmoqda. Bu aholining hayot sifati, investitsiya iqlimi, ishchanlik muhitini yaxshilash va biznesni rivojlantirish imkonini beradi. Buyuk davlat arbobi, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 537 yilligiga bag'ishlangan adabiy-badiiy kechalar, ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar va ochiq darslar umumiy o'rta ta'lim maktablarida hali hanuzgacha davom etmoqda.
O'zbek xalqining buyuk shoh va shoira Zahriddin Muhammad Boburning hayoti va ijod yo'li bilan yosh avlodni chuqur tanishtirish, ular qalbida milliy qadriyatlarimiz, tarixiy va adabiy boyliklarimiz, buyuk ajdodlarimizga nisbatan mehr-muhabbat va hurmat tuyg'usini yanada yuksaltirish maqsadida ta'lim muassasalarida ma'naviyat darslari, turli mavzularda ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar, shoir va ijodkorlar bilan yoshlarning ijodiy uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. Jumladan kuni kecha 50 tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 28-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida maktabning iste'dodli yoshlari tomonidan tashkil qilingan buyuk sarkarda va davlat arbobi mutafakkir Zahriddin Muhammad Bobur tavalludining 537 yilligiga bag'ishlangan adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. Tadbirni ko'p yillik tajribaga ega maktabning malakali ona tili va adabiyoti fani o'qituvchisi kirish so'zi bilan ochib berdi va yoshlarga Zahriddin Muhammad Boburning bizgacha yetib kelgan meroslarini chuqur o'rganib, ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlari kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Men ko'rmagan jabru jafosi qoldimu. Xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu. Meni xor etdi-yu, qildimu doilam parvarish, dahridin parvarni o'zga muddosi qoldimu. Meni o'rtirdi jafoyu jabr birla o'n quyosh. Endi turg'izmoq uchun mehru vafosi qoldimu. Oshib o'lgach ko'rdim o'limni o'zimga ey rafiq, o'zga ko'ngilning bu olamda harosi qoldimu. O'tkazilgan adabiy badiiy kechada bir-biridan iste'dodli yoshlar Zahriddin Muhammad Boburning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar hamda uning yozgan g'azal va ruboiylarini aytib, hayotidagi eng ta'sirli, barchani insonparvarlikka chorlovchi sahna ko'rinishlarini maqtab, "Padari buzruchor otajon, siz menga saltanatni bermoqchi bo'libsiz, lekin ishoning, bu toju taxtdan sizning bir nafaslik umringizni afzal bilurmen." Toli yo'qki jonimga baloliq bo'ldi, har ishniki ayladim xatoliq bo'ldi, o'z yerin qo'yib xinsor yuzlandim. Yo Rab, netayin, ne yuzqarolik bo'ldi. Shuningdek, tadbirda milliy kuy-qo'shiqlarimizga ajoyib raqslar ham yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi. Bir so'z bilan aytganda, o'tkazilgan ana shunday tadbirda ajdodlarimiz bizga qoldirgan buyuk merosini asrab-avaylash va uni o'qib o'rganish bilan birgalikda ularning mazmun va mohiyatini tushungan holda har bir asar va dostonlardan ibrat olib kelayotgan yoshlar buyuklarga qanchalik ehtirom va ta'zimdaliklarini ko'rsat oldilar. Ey yor, sening vaslinga yetmak mushkul, faxrda hadisga eshitmak mushkul, ishqingni bog'i bartaraf etmak mushkul, bog'ini olibon bir sari ketmak mushkul. Dar haqiqat, yurtimizda kechayotgan shiddatli islohotlar, xalqimiz ezgu maqsad muddaolarini o'zida aks ettirgan misli ko'rilmagan o'zgarishlar boy ma'naviy ildizlarimizga tayanadi. Zero ma'naviyatimiz asoslarini buyuk shoir va mutafakkir bobokalonlarimizning bebaho merosidan ayro tasavvur etib bo'lmaydi. Shuning uchun ham doim buyuklarga ehtirom ko'rsatmog'imiz lozim. O'zbek mumtoz adabiyotining yirik zabardast vakillaridan biri bo'lmuş Zahiriddin Muhammad Boburning 537 yilligi mana maktabimiz o'quvchilari tomonidan keng miqyosda nishonlandi. Boburning bizgacha 231 ta g'azalli ruboiylari yetib kelgan bo'lib, ular asosan falsafiy fikrlarga boy, teran va mukammal tarzda yaratilgan hisoblanadi. Bu ruboiylarning bosh mavzusi asosan vatan sog'inchiga yo'g'rilgan hisoblanadi. Yod etmas emish kishini g'urbatda kishi. Shod etmas emish kishini mehnatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikda shod olmadi, oh, g'urbatda sevilmas emish albatta kishi. O'zbek mumtoz adabiyotining yirik namoyondasi, tarixchi va yetuk davlat arbobi Zahriddin Muhammad Bobur tavallud sanasi mamlakatimizda bayramona tarzda nishonlanishi yaxshi an'anaga aylangan. Joriy yilda ham shoh va shoir tavalludining 537 yilligi ko'tarinkilik, o'zgacha shukuh bilan o'tkazilmoqda. Kunigacha ham 50 tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 63-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida shoh va shoirga ta'zim shiori ostida adabiy badiiy kecha
o'tkazildi. Tadbirda maktabning bilimga chanqoq va iste'dodli yoshlari tomonidan buyuk bobokalonimizning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar, g'azal va ruboiylar, shuningdek, hayotida yuz bergan eng ta'sirli va barchaga ibrat bo'luvchi sahna ko'rinishlari yig'ilganlar e'tiboriga havola qilindi. Bu esa albatta yoshlarimizning ma'naviyatini yuksaltirish bilan bir qatorda vatanga va oilaga bo'lgan mehr-muhabbat tuyg'ularini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi. Tonglar muborak bo'lsin. Tadbirda so'zga chiqqan ustozlar Zahiriddin Muhammad Bobur o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib, shoir, olim bo'lishi bilan birga yirik davlat arbobi va sarkarda ekanligini, Bobur keng dunyoqarashi va mukammal aql-zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solib, bu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nomi qolgan bo'lsa, Serjilo o'zbek tilida yozilgan Boburnoma asari bilan jahonning mashhur tarixnavis olimlari qatoridan ham joy olganligi, uning nafis g'azal va ruboiylari turkiy she'riyatining eng nodir durdonalari bo'lib, Mubayyan, Xatti Boburiy, Harb ishi, Arus haqidagi risolalari esa islom qonunshunosligi, she'riyat va til nazariyasi sohalarga munosib hissa bo'lib qo'shganligini alohida aytib o'tdilar. Tole yo'qki jonimga baloliq bo'ldi. Har ishniki aylayin xatolik bo'ldi. O'z yurtim tashlab Hind sori yuzlandim. Yo Rab netayin, ne yuzi qaroliq bo'ldi. Har kimki vafo qilsa, vafo topgusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topgusidir. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topgusidir. Dar haqiqat, yoshlarimizning ma'nan yutuq va barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishida buyuk siymolarimizning hayoti va ijodini o'rganishlari keng ahamiyat kasb etadi. Chunki ajdodlarimizning bizga qoldirgan buyuk madaniy merosda yoshlar o'zlari uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar olish bilan birga katta hayotga tayyorlanib boraverishadi. O'tkazilgan adabiy badiiy kecha yakunida bugungi tadbirda faol ishtirok qilgan o'quvchi yoshlarga maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar topshirildi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 63-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida yoshlar ijodini namoyon qiluvchi fevral oyida Navoiyxonlik, Boburxonlik kechalarining tashkil qilinishi borasida Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 537 yilligi munosabati bilan shoirga ta'zim shiori ostida adabiy badiiy kecha tashkil qilindi. O'quvchi yoshlarimiz aynan mana shunday adabiy badiiy kechalarda faol ishtirok qilsalar, o'zlarining adabiyotga bo'lgan bilimlarini, qolaversa, buyuk shoh hamda shoir bobomizga bo'lgan hurmatlarini yana bir karra oshiradi degan umiddamiz. Bunday adabiy va badiiy kechalar ko'proq tashkil qilinishi yoshlarimizni bilim olishga intilishlari, kelajak yetuk kadr bo'lib yetishishlariga asosiy vosita sifatida bo'ladi degan umiddaman. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.